Assalomu alaykum azizlar. Bugun ana pishiramiz. Molni oyog'i. Kalsiy. Ikkalasi bitta oyoq. Bitta oyoq. Qozonga sig'maymikan hammasi? Shu ikkalasini bitta oyoqchani pishiraylik. Yaxshilab yuvib olamiz. Tozalangan bozorda tayyor sotiladi. Shulardan ko'proq qaynatib pishirsa suyaklar qarsillaydi-ku, o'shaning davosi ana shu. Ko'proq molni tuyoq, oyoqchalari, mana ularni yeb turish kerak. Xaladeslar sotishadi-ku, o'zlaring uyda katta qozonga tayyorni olib kelib tozalangan shunday solib qaynatsa bir kun ertalabdan kechgacha zo'r qaynatsa quyuq bo'lib suv kamayguncha xalades bo'ladi tayyor. Sho'rvalarni ichsa bolalarga ham kalsiy bo'larini o'stiradi zo'rda. Suvni to'ldiramizda kechgacha qaynaydi. Lavloriz, tuz, piyoz tashlaymiz qaynagandan keyin. Qozonga gazga qo'yib olamiz. Gazni yoqib qaynatishga qo'ydim. Kichikroq qozonda 7 litrlik bu, shuning uchun bitta oyog'ini soldim. Bittasini boshqa kunga qaynatamiz. Endi kechgacha qaynaydi. Biqirlab qaynasin, keyin lavloriz bilan piyozla solamiz. Sho'rvamiz qaynash arafasida ustiga ko'piklar chiqdi. Ustidagi ko'pikni asta olib tashlaymiz. Ikkinchi marta olishim. Hozir bitta olib tashladim, yana 5 minutdan keyin ozroq chiqdi.